Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Kuninglar xayrli o'tsin. Yana bugun biz bir klientimizga, juda ham yaqin klientimizga 3 ta bir xil divanlardan tayyorlab berdik. Размер iga keladigan bo'lsak, размер i 90 2 metrlik. Мочалка sini qalinligi ikki qavatli мочалка qilib, juda ham qalin чехол lardan o'rab berdik. Rangiga keladigan bo'lsak, серый va pushti aralashtirib qilganmiz. Mexanizmli divanlarimiz shunday holatda ochiladi. Juda ham katta. Размер i 92 metrlik. Ichini ochganimizda juda ham keng anavda размер da sandiqchalar bu ancha narsaga sig'adi. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin, hurmatli mijozlarimiz. Qanday размер dan bo'lishidan qat'iy nazar tayyorlab beramiz. Наличие da juda ko'p materiallarimiz. Kelinglar, tayyorlanglar. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Доставка siga keladigan bo'lsak, butun O'zbekiston bo'ylab доставка bor, kelishilgan holatda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.